Assalomu alaykum, hurmatli video dars tinglovchilari. Bugun siz bilan o'rganadigan navbatdagi mavzuyimiz zamonaviy video imidji mavzusi hisoblanadi. Ushbu mavzuni pedagogik odob va pedagogik nazokat, pedagogik mahoratning tarkibiy qismlari, o'quv jarayonini samarali boshqarish kabi rejalar asosida yoritib boramiz. Eng avvalo pedagogik imijga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, imij bu inglizcha image, lotincha imago, timsol, ko'rinish, ma'no, o'sha so'zlardan kelib chiqqan shaxs, hodisa, narsaning ommalashtirish, reklama qilish va hokazo maqsadlarda odamlarga ruhiy, hissiy ta'sir ko'rsatishni ko'zlab shakllantiriladigan qiyofasi, targ'ib qilish vositalaridan biri hisoblanadi. Pedagog imiji nimalarda aks etadi? Xo'p, o'qituvchi imiji o'qituvchida aniq bir obrazdagi individual, kasbiy va yoshi imiji mujassamlashadi. Yon atrofdagilar pedagogning shaxsiy, yoshiga doir, jinsiy hamda kasbiy sifatlarini muhokama qilishadi. O'qituvchi imiji individual va shaxsiy sifatlari, kasbiy faoliyati va xulqining kommunikativ xususiyatlari kabi xossalardan iborat. Imijning xossalari: tashqi ko'rinish, muloqotning verbal va noverbal vositalarining qo'llanilishi, kasb obraziga ich-ichidan mos kelishi, ichki shaxsiyat, pedagogik faoliyatning uslubiy xususiyatlari, kasbiy yo'naltirganlik kabilar kiradi. Pedagogik imiji birinchi bosqichi bular tashqi ko'rinish bo'lib, unda pedagogik imijining asosiy xususiyati ilk taassurot fenomeni, yangi vizual go'zallik muhim rol o'ynaydi. O'qituvchining umumiy ko'rinishi barkamol, o'quvchi va uning ota-onalari hamda kattalarning hurmat va ishonchini tug'diradigan, ularni o'ziga qarata oladigan bo'lishi kerak. Bunda o'qituvchi kiyimning rangi, me'yorida qilingan pardoz-andoz, zamonaviy soch turmagiga katta ahamiyat berilishi lozim. Ikkinchi bosqichimiz bu o'qituvchi to'g'risidagi ilk taassurot, ya'ni ustoz sifatida qabul qilinganlik, pedagogik ta'sirni hosil qila olish, bolalarga ta'sir etish singari omillar katta ahamiyatga ega. Imijning muhim omillaridan biri muloqotning verbal va noverbal vositalarini qo'llay olish kiradi. O'qituvchining muhim vazifasi o'zi to'g'risida ilk taassurotni ijobiy shakllantirish hisoblanadi. Verbal deb nomlanadigan imij o'qituvchi oyoqlarining yig'ilgan holatda turishi, qo'llarining me'yorida harakatlanishi, ovoz tembrining juda yuqori emasligi yoki juda past emasligida katta rol o'ynaydi. Noverbal deb nomlanadigan imij o'qituvchi imo ishoralari, yuz qarashlari, mimika, aslini olganda odamlar o'rtasidagi axborot almashuvi bo'lib, uning asosiy maqsadi uzatilayotgan va qabul qilinayotgan axborotning tushunarliligini ta'minlashdir. Uchinchi bosqich bu o'qituvchining imijiga ta'sir qiluvchi uning hayot tarzi hisoblanadi. Uning hayot tarzi imijiga odamlar tomonidan uning shaxsiy hayoti qay darajada qabul qilinishi, yon atrofdagilar hamda oila a'zolari bilan munosabatlari, uning ma'naviy tamoyillari, fazilatlari, xulqi va xarakteri kiradi. Ichki obraz bu eng avvalo o'qituvchining madaniyati, bevositaligi va erkinligi, jozibasi, emotsionalligi, tasavvurlari, tarovati, muammolarni hal qilish qobiliyatlari, assotsiativ tasavvurlari, dars jarayonida kutilmagan yorqin yechimlar ijod qilishga tayyorligi, ko'p sonli odamlar orasida o'zini tuta olishi va boshqa tamoyillardir. Tashqi obraz. Tashqi obraz o'yin texnikasi va o'yinning ruhiy holatini namoyon qilishi, darslarni interfaol darajasiga chiqarish, butun darsni mohirona o'tkazish rejasini tuzishdan iborat. Zamonaviy o'qituvchining obrazi o'quvchi ongida nafaqat yaxshi sifatlarga ega, balki o'qituvchi muloqotining barcha verbal va noverbal xususiyatlarini o'zida mujassamlashtirgan yangi kommunikativ imij bilan ham aniqlanadi. O'qituvchi tashqi ko'rinishining alohida komponenti o'quvchilar ongida o'z ahamiyatiga ega, biroq darsda har bir aniq vaziyatda u muhim yoki ahamiyatsiz bo'lishi mumkin. Bir vaziyatda bola uchun o'qituvchining imo ishorasi muhim bo'ladi, ikkinchisida uning qarashlari, uchinchisida o'qituvchining pedagogik imiji va muloqot madaniyati katta ahamiyat kasb etadi. Pedagog odobi haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, odob bu rasm, tamoyil, xulq-odatlar majmui, ijtimoiy-iqtisodiy tuzum taqozosi bilan turmush sharoitining alohida tarzi, an'analari negizida odamlar o'rtasida paydo bo'lgan muomala munosabatlarining xususiyatlari tushuniladi. Odob kishilarning amaliy xatti-harakatlari, muomala munosabatlari ham deb qaraladi. Pedagog odobi umuminsoniy va milliy axloqning qonuniyatlari, vazifalari, tamoyillari, tushunchalari, talablari, mezonlarini ta'lim-tarbiya jarayonida oydinlashtirib, pedagogning ta'lim oluvchilar, kasbdoshlari, ota-onalar, ta'lim muassasasi rahbarlari bilan munosabatlardan namoyon bo'ladigan kasbiy axloqiy xususiyatlar yig'indisidir. Axloq haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, axloqiy ta'lim-tarbiyaning tarkibiy qismi sifatida pedagog odob va fazilatlarni shakllantirishda ikki yo'nalishdagi aloqador tushunchalarni tahlil qilishga maqsadga muvofiqdir. Birinchisi jamiyatning o'qituvchi shaxsiga munosabati, ikkinchisi o'qituvchi shaxsining jamiyatga munosabati. O'qituvchi odobining mohiyati, asosiy mazmuni pedagogik faoliyat uchun muhim bo'lgan axloqiy sifatlarda ifodalanadi. Umuminsoniy va milliy axloqiy fazilatlar barcha kishilar, hamma kasb egalari, jumladan o'qituvchi tarbiyachilar uchun ham juda zarurdir. Pedagogik takt o'qituvchi axloqining amaliy ko'rinishi hisoblanadi. Takt axloqiy tushuncha bo'lib, u insonlarning o'zaro munosabatlarini muvofiqlashtirish, tartibga solish, insonparvarlik g'oyalariga asoslangan bo'lib, andishali xulq har qanday ziddiyatli vaziyatlarda ham inson hurmati saqlanib qolishini talab qiladi. Har bir insondan, ayniqsa o'qituvchidan andishali bo'lish talab qilinadi. Boshqacha qilib aytganda, pedagogik takt bu o'qituvchining talabalar oldida o'zini tutishini bilishi, bolaning holatini, intilishlari, qiziqishlarini tushuna olishi va eng samarali ta'sir yo'llarini topa olishidir. Shunday qilib, pedagogik takt bu o'qituvchining talabalarga nisbatan amalga oshiradigan ta'sirining mezonidir. Pedagogik nazokat o'qituvchi axloqiy ma'naviy qiyofasini namoyon etuvchi me'yor tuyg'usi yoki xulq va odob qoidalariga rioya qilish demakdir. Pedagogik nazokat o'qituvchining o'quvchilar bilan o'zaro munosabatini tashkil qilish vositasi. Psixologik til bilan aytganda, nazokat insonning bir qolipdagi barqaror tasavvurlarida mujassamlashgan shaxsiy insoniy xislatlarning yig'indisidir. Pedagogik nazokatning uzluksizligini ta'minlovchi bir qancha omillar mavjud. Bular: pedagogik nazokat o'qituvchining butun pedagogik faoliyatida sayqallanib, takomillashib boruvchi jarayon. Pedagogik nazokat odatda tugallangan shaklga ega bo'lmay, insoniy fazilatlar evaziga uzluksiz boyib boradi. O'qituvchi pedagogik nazokatning tarkibiy qismlarini ijtimoiy muhitga va odamlarning yashash tarziga, urf-odatiga qarab o'zgartirishi mumkin. Pedagogik nazokatni o'qituvchi har bir o'quvchi bilan o'zaro munosabatda o'zi uchun eng qulay shaklga keltirib, ma'lum bir muvozanatda saqlaydi. O'z kasbini sidqidildan sevishi, halolligi, rostgo'yligi, axloqiy pokligi, odamiyligi, kamtarligi, samimiy muomalasi pedagogik nazokatning zaruriy talabidir. Pedagogik nazokat asosida o'qituvchining mehribonligida, tarbiyada talabchanlik va qattiqqo'llik xislatlari mujassamlashgan bo'ladi. Pedagogik nazokat asosida o'qituvchi pedagogik odob va axloq normalarini o'zining dunyoqarashi va axloqiy tajribasi bilan boyitib boradi. O'quvchilar bilan munosabatda pedagogik nazokatni qo'llash natijasida o'qituvchi o'quvchilarning xarakterini, ichki dunyosini yaxshi bilib oladi. O'quvchilar bilan munosabatda do'stona muloqot qilish imkoniyatlari paydo bo'ladi. O'qituvchi o'quvchilar bilan chin ko'ngildan bir-biriga yaqin bo'ladi. Ba'zan eshitmasligi kerak bo'lgan o'quvchilarning o'zaro sirli gaplarini eshitmasdan o'tib ketish mumkin. Negaki o'zgalar gapini tinglash odobsizlikdir. O'qituvchi ba'zan o'quvchilar jamoasining kundalik ishlariga aralashmasligi, jamoada ro'y beradigan ba'zi ko'ngilsiz hodisalarni ijobiy hal etishni jamoa faollari zimmasiga havola etishi mumkin. Bularning hammasi o'qituvchining o'quvchilar bilan bo'ladigan ixtiloflariga, kelishmovchilik va ziddiyatlarga barham beradi. Nutq texnikasi. Hurmatli tinglovchilar, e'tiboringiz uchun rahmat.